Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, mana akamizni gentralari sotuvda ekan. 2019 yili 1-chi pozitsiya, bir obechniy pozitsiyasi o'zini простой diskalarda kompaktda qilib qo'yilgan. Xo'p, kraskasi toza deyaptilar. Aynan mana shu nuqtada mana shu yerda ozgina miyatinasi bor. Так, xo'p, toza deyaptilar. Ruxsat berilgan joyga shtangirovkalar, stoyka glyans, eshik apshkalari yaxshi kojalardan qilib qo'yilgan. Svenada chexol qilingan, qimmat chexollardan. Xo'p. Malibu Scorch Recheck, o'zini radiy magnitofoni. Xo'p, Merz deflektorlar, Merz rul, video registrator, polni salon. Ideal holatda. Xo'p. Mashinamiz. O'zini obechniy o'sha Gentra Duro 5 motor. Xo'p. Abes. Akkumulyator, konditsionerlari hamma joyi yaxshi. Yaxshi holatda. Kraskasi tomchi nuqtacha bo'lsa ham kraska yo'q deyaptilar. Top toza. Orqada 90 ta 100 talik bo'lsa kerak ham bu. 100 talik. 100 talik metani bor. 4-chi pokoleniya bu. Ha, to'rt. 4-chi pokoleniya metallari bor. Mashinani zapovet kameralar, spoilerlar hammasi qilib qo'yilgan. Ideal holatda. Probek qanchaga? 1.40. 1.40 yurgan. Xo'p. Narxini qancha so'rayapsiz? 1.5lar. 1.5 milliyatli savdosi bor. Telefon nomer. 50lik. 50 kod bilan 551 0433. Akamizga aloqaga chiqasizlar. Xudo xolosa chiroyli qilib kanal nomidan desanglar kelishtirib beradilar. Sog' bo'linglar.